Yo'l harakati ishtirokchilari diqqatiga. Qor ko'rinishidagi yog'ingarchiliklar, qalin tuman tushishi va kuchli shamol holatlari o'z navbatida yo'l transport hodisalarini sodir etilishiga sabab bo'lishini inobatga olgan holda Ichki ishlar vazirligi, Jamoat xavfsizligi departamenti haydovchilardan texnik nosozliklar bo'lgan transport vositalaridan, ayniqsa isitish tizimi nosoz bo'lgach, avtotransport oynalari terlab, sun'iy pardani hosil qilib, ko'rinishni cheklaydigan transport vositalaridan foydalanmasliklarini, protektor izlari yedirilib ketgan avtotransport ballonlarini imkon qadar qishda yurishga mo'ljallangan ballonlarga almashtirishlarini, belgilangan tezlik talablariga aniq rioya qilishlarini va oraliq masofani xavfsizlik darajasida ushlashlarini, transport vositasini charchoq va ayniqsa mast holda boshqarmasliklarini, tog'li hududlarda, dovon yo'llarida, jumladan vodiy viloyatlarini markaz bilan bog'lovchi Qamchiq dovonida transport boshqarishda o'ta hushyor bo'lishlarini, boshqarish malakasiga ega bo'lmagan haydovchilardan esa bu hududlarda harakatlanmasliklarini so'rab qolamiz. Yuk avtomobillari haydovchilari, siz hamisha o'ng tomondagi birinchi bo'lakdan harakatlaning. Avtotransportingizni katta hajmi yo'llarda boshqa qatorlarni band qilib, ko'plab haydovchilarga noqulayliklar tug'dirib, noxush holatlarni keltirishi mumkin. Hurmatli piyodalar, yo'llarni faqatgina maxsus belgilangan joylardan o'ting. O'tayotgan vaqtda yo'l belgilariga amal qilib, gadjetlardan foydalanmang. Aziz yurtdoshlar, unutmang, har birimiz yo'l transport hodisalarini oldini olishda mas'ulmiz.